Assalomu alaykum aziz ayollar. Mana bugun biz siz bilan homiladorlikning 18-chi haftasi to'g'risida gaplashamiz. 5-chi oy davom etar ekan, qarabsizki, siz homiladorlikning 18-chi haftasiga yetib keldingiz. Ko'p ayollar kichkintoyning qimirlashini aniq-tiniq sezadilar. Bu onaga alohida quvonch bag'ishlaydi. Homiladorlikning 18-chi haftasida qorin kattalashadi. Uni endi sezmaslikning iloji yo'q. Aslida, ayol go'zalligining bu eng oliy darajasini yashirishga hojat bormi? Homiladorlikning 18-chi haftasida nimalar yuz beradi? Kichkintoyning ilk g'imirlashlari homiladorlikning ro'parasi 18-22 haftalariga to'g'ri keladi. Xushbichimgina onalar bu g'imirlashni barvaqtroq sezishlari mumkin. Birinchi marta homilador bo'lmaganlar esa go'dakning harakatlarini hatto 16-chi haftada his etishadi. Homiladorlikning 18-chi haftasida homilaning ahvoli. Agar homiladorlikning 18-chi haftasida homilaning rivojlanishi normal tarzda kechayotgan bo'lsa, jumitning qo'l oyoqlari odat to'liq shakllanib bo'lgan bo'ladi. Barmoqlari esa suyakchalarga ega bo'ladi. Bundan tashqari, jaji barmoq dumboqchalariga o'ziga xos noyob naqshinkor barmoq izlari paydo bo'ladi. Homiladorlikning 18-chi haftasidagi sezgilar. Ilk g'imirlashlar boshlanganiga ko'p vaqt o'tmagan bo'lsa ham, ona bu yoqimli turtkilashlarsiz yashay olmaydi. Bu holat uning kayfiyatida ham zohir bo'ladi. Homiladorlikning 18-chi haftasiga kelib, ayol o'z holatiga ko'nikib qolgan, barcha asossiz xavotirlar barham topgan, onalik instinkti ishga tushib ketgan. Suyuq ovqat hamrohingiz bo'lsin. To'g'ri ovqatlanishga davom etamiz. Ertalabda puxta ovqatlanamiz. O'rtacha bulochka yoki 2 tishlam shokolad ham yesangiz bo'ladi. Taomnomaga albatta suyuq ovqat, oddiy sabzavotli salatlar, parhezli go'shtli go'shtni kiritamiz. Kechki ovqatni yengilroq qilamiz. Bunda mevali tvorog yoki bug'da pishirilgan chirin baliq yesangiz bo'ladi. Boshoqli o'simliklar, sabzavotlar va yong'oqlar foydali ekanligini unutmang. Agar siz makaron yoki kartoshkani juda yegingiz kelayotgan bo'lsa, uning ulushi sabzavotli garnirdan oshib ketmasin. Mayonez va kechupdan uzoqroq bo'lavering. Oddiy suv, mevali mors, yangi siqib chiqarilgan sharbatni ko'proq iching. Homiladorlikning 18-chi haftasida uzi. Homiladorlikning 18-chi va 22-chi haftalari oralig'ida ayol navbatdagi uzidan o'tish kerak bo'ladi. Bunda bola qanday rivojlanayotgani aniqlanadi. Yo'ldosh va kindik ichakchasining holatiga baho beriladi. Ilojini topsangiz, bu safarga uziga albatta ota ham borsa. Birinchidan, oilangizga o'g'ilmi yoki qiz kelayotgani shu paytda aytishlari mumkin. Ikkinchidan, kattayib qolgan bolajonni ultratovushli apparat monitorida ko'rgan odatda homiladorlik deb atalmish bu ajoyib davrga nisbatan munosabat o'zgaradi. U endi dunyoga kelajak bolajonisini o'z ko'zlari bilan ko'radi va shundan keyin kichkintoyni onaga o'xshab intizorlik bilan kutadi. O'zida oldindan hech qanday xavotir va qo'rquvlar bo'lmasligi kerak. Kichkintoy hammasini his qilib yotadi. Shunday ekan, uning ona qorinida sokin va bemalol yotishiga qo'yib bering. Yorqin kiyimlar kiying. Bu davrda kelib, onaning vazni 4.5-6 kg oshishi mumkin. Qorin hali kichkina, lekin ona tanasini sezgilari darajasida o'zgartiradi. Bu manzarani go'zal va yorqin, ammo qulay kiyimlar bilan bezang. Siz hozir haddan tashqari go'zalsiz. Butun olam sizga qarab zavqlanmoqda. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Obuna bo'lishni unutmang.